Hammaga yana bir bor assalomu alaykum. Bizga bizani shu chiroyli dasturxonimizga yo'q demasdan kelganingiz uchun kattakon rahmat. Mana shu bilasizlar biz ochiq suhbat va matonatli onam loyihasini olib boryapmiz. Mana shunda mana shu yerdagi hamma insonlar o'z aniq beg'araz yordam sifatida yordam berdinglar qo'lingizdan kelgancha biz bundan juda ham xursandmiz. Agar sizlar bo'lmaganingizda bizani ishimizni bu darajada muvaffaqiyatli bo'lmasdi deb o'ylayman. Xudo xolisi hamkorliklarimiz bundan keyin ham davom etadi deb o'ylayman. O'shaning uchun kam bo'lsa ham ko'p o'rnida ko'rasizlar, bizani sizlarga aytgan bir kichkinagina sovg'alarimiz bor edi. Hozir Jahongir akamdan boshlaymiz. Islomov Jahongir aka bizga hammangizga bosh bo'lib ham bizga ham shofyor sifatida ham bir jismoniy yordam beradigan inson sifatida juda ham qo'llab-quvvatlab nafaqat bu loyihada doimo yordam berib keladilar. O'shaning uchun Jahongir aka arzimasi ham qabul qilasiz. Keling. Arzimizni ham qabul qilasiz. Oripov Sirojiddin. Arzimasi ham qabul qilasiz. Kattakon rahmat sizga ham. Chaqirganingizda yo'q demay kelganingiz uchun. Yo'y voy. Biz uchun bu juda ham katta ish. Tursunov Sadillar, ular kelmadilar. Unda berib qo'yasiz Jahongir aka. Sabirov Sunnatullah. Rahmat siz ham sog' bo'ling. Rahmat. O'runov Murod. Bizning jurnalistimiz ishdan charchashlariga qaramay kelib, bizga suhbatlarni ishtirokchilarimiz bilan, mehmonlarimiz bilan chiroyli qilib uyushtirib bergan. Rahmat Murod, bu yog'iga ham Alloh omadingizni bersin. Sizga ham rahmat. Shunchalik ma'qul bildirganingizda kerakli inson bo'lganidan xursandman. Rahmat. Bering. Ganiva Sofiya Ganibayeva Uzar. Rahmat Sofiya sizga ham. Rahmat. Murod Shayxova Nasiba Mohira devorman. Nuqul Mohira bilan Nasiba almashtirib qo'yaman. Yo, uzatni berib yuboraymiz. Mayli, sizni qiynamay qo'ya qolamiz. Fardayeva Maftuna. Rahmat Maftuna. Jumadullayeva, Jumakulova Dinara. Uzr. Kanada deb o'qiyman. Rahmat Dinara sizga ham. Garchi Dinara nima deydi, kadr orqasida ishlasa ham butun telefonlar orqali bizga muloqot qilib, hammani yig'ib, tashkillashtirib berishga katta yordam beradi. Rahmat. Omadingizni bersin. Ya qolgan ishtirokchilarimiz kelishgandan keyin davom etamiz. Ha, voy Rajabova Zuhra bizani eng katta yordamchimiz. Rahmat. Qosimova
Qosimova Mohira, endi Mohira o'zingizga o'zingiz qabul qilib turasiz. Bizani yordamchimiz. Abdurazoq endi chaqirmasa ham kiyaveramiz. Bu yaxshi ekan. Azondan bo'shaymiz. Nima bo'ldi, tushmadim. Nima bo'ldi? Abdurazoq qaravaring. Bo'ldi. Shu loyihamizda xolis xizmat qilganingiz uchun hammaga kattakon rahmat. الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.